Man chorvachilik bo'yicha o'tkazilmayapti. Qaysi mahallasiz? Yuksalish. Hujjatlar saqlangan. Yo'q, mahallaga hozir keldim. Qarang, uni tartibi shunaqaki, 3 yilga beriladi, 24%dan 6 oyning 4 залог bilan beriladi и oluvchini pasportini taqdim qilish kerak, kafil berish kerak, jismoniy shaxs kafilligini berish kerak. Sizda bormi shu hujjatlaringiz? O'zim nomimga emasman. Akam ishlaydi, dadam ishlaydi, davlat ishlaydi. Oyliklari yaxshi daromadmi? Bo'lmasa akangizni yoki dadangizni pasportini bersangiz, biz birinchi tekshiramiz. Agar nima deydi, chorinda bo'lmasa, layoqati yaxshi bo'lsa, qilib beramiz, muammosi yo'q. Agentimiz bor o'sha mahallaga, xabaringiz bormi? Buni xudoga gaplashsam, o'zing pasportlarni olmasa, tekshirib javob berasiz. Telefonlarni bo'ladigan bo'lsa, chaqirib, hujjatlarni rasmiylashtirib qilib beramiz. Chorvaga sharoitingiz bormi? Uyingizda bormi sharoit? Sharoit sizlar ham borib o'rganamiz. Mayli.